Тез чөнки мен Мухаббат коллекшндан менге яна подарка келди. Хасисле билан бирге ҳар доимгидек обзорини қиламиз. Буларни профилларда полётга керакли нарсалар жуда ҳам кўп. Мен билесизлар, кўп четга чиқаман. Ўшанинг учун кўп нарсаларни буларни профиллардан олганман. Мен бунақа залги сумочка этувдим. Ўзимга ўтган сафар қолмаганди. Келиши билан жўнатиб юборилди. Качествоси просто вау, кўрясизми? И кейин залга мен мана шунақа лосина и топ этгандим. Буни кейинги сторида мен сизга кўрсатаман. И бу ҳам шу полёт учун ички киимлиги. Ko'rasizlarmi, paypolani отдельно, shu ichki kiyimlarni отдельно qilib mashina qilib, hisob akkuratni olsanglar bo'ladi. Profillarni отметка qilaman, faqat istoriyaga qo'yadilar tovarlarni, kirib ko'rsanglar bo'ladi. Umuman bu dvochka menga вообще yoqdi. Yumshoq ekan, zalga mazza qilib kiysanglar bo'ladi. Mana Zoro'dan ham ko'rsatyapman. Sumka ham как раз rangiga mos tushdi. O'zi kameradan ham ko'rinmayaptimi, kachistvasi zo'rligini, rangini qaranglar, sumkaniki ham tinnu. Menga hammaga boshqatdan assalomu alaykum. Bugun storiyada kam bo'ldim, потому что uxladim faqatda. Sizlarga aytmoqchiman, kelgi start уже atigi 99-dagini xomayin. Nimaga 99-da? Потому что 99-dan keyin уже подписаться bo'lmoqchi bo'lsanglar, blok qiladi. O'shaning uchun sizlarga osongina 1 minut ham vaqtingiz ketmaydi. Просто уже 99-da xomayga подписаны bo'lib, ertaga 21:00 da primoydan kech qolmasanglar bo'ldi. Xudo xolisi уже ertadan primoy efirda pullarni o'ynashni boshlaymiz. Kech qolmanglar ertaga primoydan. И shartlarni hozirdan bajarib qo'yinglar.